Alaykum, hurmatli tadbirkorlar. Bankimizdan ko'rganingizda xursandmiz. Agrobank Asaka filiali o'rinbosari Nizomov. Sizlarni Agrobank to'xtashimizdan maqsad Agrobank mahsulotlarini bozorga ketganimiz ma'qul deb bilamiz. Shuning uchun sizlarni yig'dik. Tadbirkorlarga yordamlash maqsadida avvalambor bir taraf Prezidentimiz Shavkat Miromonovning qarori bo'yicha TK 312 degan kredit mahsulot chiqqan. 100 milliongacha tadbirkor olib, bemalol ish faoliyatini ko'rsatish mumkin. 100 milliongacha без залог beramiz. Qanaqa tartibda beriladi? Bu 6 oy оборот bo'lgan bu tadbirkor eng kami 6 oy, keyin bir yil davomida aylan mablag' bo'lgan bo'lsa beramiz. Issiqxonachilikmi, kosibchilikmi, misol yo'nalishlarda salonchilikmi, bemalol tikuvchilikmi, bemalol milliy chilik bo'lsa, misol olsa bo'ladi. Tadbirkor rivojlanish. Bundan tashqari yana mahalla loyihasi, biznesi bilan chiqadigan kreditlarimiz bor. Ularimiz tartib qanaqa? 17 million so'm sug'urta kafili asosida beramiz. Jismoniy shaxslarga. Jismoniy shaxs deganda chetda ishlamaydigan, oddiy fuqaro.